Assalomu alaykum jigarlar, sizlar bilan Crazy Roblox. Bugun ko'rishlaring mumkin, uyimiz yonib ketdi. Kartaga videoni pastga kartani yozib qo'yaman, kartaga tashlab yordam qilib berarsizlar deb o'ylayman sizlardan. Sizlar bilan Crazy Roblox bo'lyapti. Yordam qilishlaringni tilab qolardim. Uyimizni noldan tiklab olardik boshqatdan jigarlar. Tiklab olganimizdan keyin zo'r bo'lardi. Bundan boshqa uyimiz yo'q edi. Basharamlarim ham kuyib ketdi mana. Maska taqib olganman. Sizlar bilan Crazy Roblox bo'ldi. Assalomu alaykum jigarlar. Sizlar bilan Crazy Roblox. 12 yoshimda o'zim uchun shaxsiy BMW M5 Competition avtomobilini sotib oldim. Va ko'rishlaring mumkin BMW M5 Competition mashinasini. Rostini aytganda pul yiqqan videoyim va mashina olgan videoyim o'chib ketibdi. Shuning uchun hozir tuning qiladigan paytimizdan sizlar bilan qo'yapman. Ko'rib like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Like bilan obuna bosib qo'yinglar jigarlar. Videoni shu joyda like bosib qo'yinglar jigar. Kuchayishimga yordam beradi va videolarimiz rekka chiqishiga yordam beradi. Qani ketdik bo'lmasa tuning xonaga. Telefon qilmay turing jigar. Hozir biz tuning qo'laylik mevani. Uyimiz qayerda edi? Mana topildi. Lekin ko'rishlaring mumkin. Qudratli 614. Mana shunga durust tashlaslaring, birga o'ynaymiz sizlar bilan. Qiziqarli qiziqarli bazalarda hozir tuning qilamiz. Endi tuning qilamiz. Yo'q, bu ta'mirlash ekan. Mana tuning qilish, rang oq rang har doimgidek. Bundan chiqamiz. Yana bitta oq tusga ham, bunisi ham oq. Bu qayerda o'zgartirishni bilmadim. Oq qo'ydim. Buni ham oq. Bu yerdan mashina to'g'rilab qo'yamiz 3 tani. 4-chisi to'g'rilangan diska. Diskani qo'ysak bo'ladi. Bu yoq Roblox ekan. O'zimiz tepaga chiqarib olib o'zimiznikini qo'yaveraylik. Mana mashinami? Mashina qo'yamiz. Qani endi mana spoiler. Yo'q, BMW qo'ymaganimiz yaxshi, yaxshi o'zi. Taksi. 2 no taksi, mana shu yaxshi. Yulduzcha, shu traktor qo'yib qo'yamiz. Endi buni oxirini qo'yamiz. Ikkinchisini qo'ydik. Bunisi qiyshaytiradi. Yo'q, qiyshaytiradigan qo'yamiz. Yo'q, qo'ymaymiz qiyshaytiradigan. Qo'ymaganimiz yaxshi. Bular yupagan. Tonirovka 100%. Tonirovka 100%. Endi bu oxiridagini qo'yib ko'ramiz bunga. Bular pullik ekan. Diskani hajmini tezlashtirgan yo kerak emas bizga. Signalchalarni o'zgartirib qo'yamiz. Keyin tormoz deyman. Yo'q, pulimiz yetmaydi. Turboga ham yetmas ekan. Turbinamiz yo'q ekan. Yo'q, bular bo'lmadi. Bundan olingani bor edi. Shuni qo'yamiz. Va bu yerdan yetganini qo'yamiz. Buni qo'ydik. Va chiqdik. Qani ketdik endi minib ko'ramiz BMWni. Oh, 608 701 o'qib BMW. Cho'tki bu degani. Basharamga e'tibor bermaysizlar, basharam yolg'on gapirdim. Basharamni o'ng'adi mashina olib qoldi. Endi minib ko'ramiz. Mana buni o'yla ovozini, ovoz sizlarda eshitiladi. Voy, olib chiqishini yomon ekan bu yo'g'i. Olovchalar yomon chishyapti. Voy, yurishini qaranglar jigarlar buni. Yurish, harom pedaras, долбоёб. Suga. Va kirib ketdi. Sizlar bilan Crazy Roblox. Durust tashlash eslangdan chiqmasin. Jigar, shu joygacha ko'rdingiz videoni like bosib qo'ying. Kuchayishimizga yordam beradi va tez ko'tarishimizga sizlar bilan har doimgidek Spider tuxum kalla bo'ldi.